Aka, Kobul so'raganlarga Anjondamiz, Anjonda. Yili nechchi buni? 10 yil. Kraskachi? Krila kapot. Akalar krilada kapotda bor. Chapmi, o'ngmi? Nariy tarafi balonning ustiga tekkan. Ha. 2013-yil ishlab chiqarilgan, ko'rasizlar, yurgani qancha? 400 bo'lyapti endi. 400 bo'lyapti, akalar, 400 bo'lyapti. Motorlarimiz do'stlar, gazlari bor, avtomashina, holat, ko'rinishi, choklari. Nima gap aka, motor, xadavoy, korobka? Hamma yo'q, go'zal, mashinada kamchilik yo'q. Mana do'stlar, balonlarni ko'rasizlar. Nomimizda, egalari mashinada. Dokumentlarga javob egalari mashinada, nomimizda, akalar. Murojaat qilasizlar, tomonlarni ham ko'ringlar holatlarini. Runway balonlar bilan. Bu necha yil bo'ldi ekan? Do'stlar, ko'rdinglar, pozitsiya 1. Ichlari, holat, patovok, ko'rinishlari. Orqa bagajni ham bosib qo'yasiz endi. Do'stlar, ana holatda ko'rinishi bu tomondan ham. Boyga sotildimi bu? Sotildimi? Necha yil bo'ldi? 4000. 4550 yili nechchi? 2009 qulluq bo'lsin. 2009 4550 kakar Nexus 2 ketibdi. Tak, mana orqalari ko'rinishi. Aka yurish turishiga javobmi? Javob. Olib sarflaydigan joyi yo'q. Xullas, olib pul sarflaydigan joyi yo'q, yurish turishi yo'q ham javob demoqda. Puli qancha buni? Puli 8000 o'tib beramiz. Variantga? Variantga masuv egalarini o'zi bankka bera oladi. 8000 kami bor. Akalar, o'tib beramiz. Bankka gaplashaveramiz, variantga ham kelisha olamiz demoqda. Bozor qildimi? Endi, xudo xolasa. Nomerni ayting. 91li 483 383. Bola oladi. Epkachi, epka. Epka 11 yil. Rokajonlarim, diskalarim, quyma diskalardan yili 2011, rangi oppoq, epka akalar. Kraska qanaqa aka? Kraska ortasi kartoz bo'lgan. Yurganlari chi? Yurgani 410 000 yurdi, metan gazi bor. Aha. Zbor motor qo'yilgan, 50 000 yurmadi hali. Zbor motor qo'yilgan, 50 000 yurmadi hali. Xullas, javob-a bunga ham. 2 litrli to'sga javob. To'sqa motor o'rtoqlar, javob texnik holati a'lo, muammo emas. Chexollarimiz ko'rinadi. O'zlarining nomida muammosi yo'q akalar, natarsa sanashib gaplashaveramiz demoqda. Ana, ko'ringlar ichlarini epka gektar bo'lib yotibdi, gektar ichi. Ideal holatda javob ham yo'q ekan demoqda. Qani bir ko'raylikchi. Benzin gaz yuraveradi. Agar benzin gaz muammo emas, yuraveradi. Ana holatlari. Pulu qancha buni? 8000. 8000 bankga berasiz buni ham. Faqat naqdmi? 5000. Agar 5000 puli borga, mana epka 3 toroyga, akalar nasiyaga berib yuboraman demoqda. Mana. Kelib olib ketaverasizlar. Nomer hozirga aka. 91li 483 383 5000 puli borga, variantga 3 toroyga. Naqdga ham gaplashaveramiz akalar. Lasetti puli necha pul? Bu ham 8000. Yilichi 10. Lasetti 2010 Gentra qilingan, buni ham puli 8000. Buni ham 5000 puli bo'lsa bera olamiz. 5000 puli bo'lsa buni ham agar bera olamiz 3-4 oyga. Gap siz bo'lishi mumkin emas agar nomimizda murojaat qilasizlar. Anovi. Hozir qanaqa kaltagi? Oldi endi mayli Lasetti bo'lgan, orqalarichi? Sapachoyning tepasida pardozi bor. Orqa tomonda sapachoy tepasi pardozga sepilgani bor ekan mana. Motor bir 8 a? Bu yurgani qancha? 613. 613 ming yurgan. Buni puli qancha? Bu ham 8000. 5000 puli borga bu ham variant. Bu ham chiqaradi. Agar 5000 puli borga variantga, 5000 puli borga variantga hozir aka. Bu naqdga yoki da bankka qilib beraman uni kam demoqda. Nomerlar 91li 483 383 demoqda. Nexia 2 bu tramblor motor, konditsionerlar bor. 2008 ekan-a? Ana do'stlar, ko'ringlar oppoqdan. Bular lyuks konditsioner. Aha. Krila kapotda kraskasi bor. Yurgani qancha? Buniki yurgani 700 ga boryapti. Do'stlar, 700 ming yurga. Mochi usitlar yechilganmi? Yo'q, yo'q, hamma yo'q radlar. Usitlar yechilmagan, mashinani hamma yo'q. Radnoy demoqda, muammosi yo'q. Ana sizlarga ichlarini ham ko'rinishi, linonum polik, sidinechi xol, bara, torpeda, ichki holat, patolog ko'rinishlari, stokalarini ham ko'ryapsizlar holatlarini. Yaxshi. Sari para sepilib neti mana qilmagan o'zlari bingan. O'zlari haydab yurgan. Akalar, xizmatdagi mashina ana. Ko'rasizlar, muammosi yo'q.
Benzin gaz yürü oradı. Yürü oradı. Hadi öyleri yakşı. Teknik havlatımız yok. Mana o kadar. Kelip görüp op getemez. Pulu kança boya ke bunu? 5.5 min kami bor. Bering variantga shuni. Beramiz. Nech pul 2 ming pul borgan? Hech bo'lmasa 4 bersin, qolganini 3 oyda bersin. Naqdga qanchaga berasiz? 5 pasga berasizmi? Maslahat qilamiz do'stlar, telefon qilasizlar, aloqaga chiqib. Nomeringiz hozirga kim? 91-483-83. Agar mana sizlarga 5000 5000 narigini bank qilib beraman deb bu ikkalasini variantiga gaplashamiz. Bunaqalar 4000 puli borga mayli gaplashamiz demoqda. Murojaat qilasizlar, hozirgi nomer aloqaga chiqarasiz. Xo'l ekan, bozoringiz bersin. Uchtepasda puli borga ekan, variantga beraveraman deyapti. Bir ikki oyga ustiga ustama haqqi qo'shmasdan mayli dagovordagi summani beraveradi ekan demoqda. Assalomu alaykum, masog'la do'koni yashaddi muxlislar va qadrli musofirlar, qadrdorlarimiz. Sizlarga yaxshi kayfiyatlagan holatda biz sizlarning xizmatingizdamiz inshaalloh. Sizlarga dastlabki va tabriklab xizmatlarimizni taklif etamiz. Sizlarning nomingizdan ota-onangiz va yaqin insonlaringizni to'y, tug'ilgan va boshqa marosimlarga boramiz. Shunaqangi islomiy sovg'alarimiz, gullar, to'rtlar, she'rlar bilan, qo'shiqlar bilan borib, yaqinlaringizni sizning nomingizdan xursand qilib kelamiz. Pochta xizmatimiz, dastlabki xizmatimiz esa O'zbekiston bo'ylab mavjud. Biz bilan bog'lanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. İnşallah xizmatingizdamiz. O'zlari nomida. Yili nechchi? 2011. Qayerga mashina? Bo'zdiki. 2011 Bo'zdi mashinasi. Bo'z tumanimi? Charim bu balon do'stlar. Sakadiska. Xo'p. 2000 bu paysi? Bu paysi. Motor hada voy korobka. Javob ham yo'q. Do'stlar ham yo'q, ukam javob demoqda. Ana sizlarga akalar ko'rinishi. Yurgani ham qancha yurgani? 243 000 yurda Medical putlari bor. Mahmudjon aka, salonlarimiz Lux, Linonum, Polux, Genia. Qani qizim? Bo'ldi aka, hozir o'taman. Malibu rul video registrator ham yo'q. Bor ekan demoqda, ichlarini ham ko'ringlar holatlarini. 4-chi paysa sakadiska. Orqani bosib qo'ying endi, brat. Orqa tomonlarini ham mana sizlarga jigarlar ko'rinishi holatlari. Murojaat qilasiz. Oh, temir metan gaz balon. O'ng tomon choklari do'stlar. Chap tomon flex mashinaning suvagi butun ukam demoqda. Mana holati, kaltay paltaylari yo'q. Puli qancha? 7000 kami bor. 7000 naqd pulga kami bor, 3000-3200 puli borlarga. Bir ikki oyga ukam ustiga qo'shmagan holatda gaplashamiz demoqda. O'zining nomida muammo emas. Nomer 94-li. 202. 74-76. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Mana do'stlar, 3000 puli borga Lacetti minaman deganmi deylar? Bir oyga, ikki oyga mayli berib yuboraman demoqda. Olib ketinglar mana. Talamosh. Hop, next to you, Chaveyo. Alhamdulillah. Yili nechchi buni? Bozor bo'lmayaptimi ish qilib aka? 16, 1-chi paysi. 1-chi paysi. Krasi qanaqa aka? Krasi bor 700 000. Probegichi? 560. 560 000. 2016 u yerda bu yerda kraskasi bor, qip qizil nimagalar. Mana sizlarga avtomashina. Tanrovga ruxsat bormi? Bor. Tortib qo'yinchi aka, oldi orqani. Motor, hada o'ylar yaxshimi, brat? Motor hada o'ylari zo'r akalar. Avtomashina mana sizlarga holatlari. Gazini quyib, gazini bosib minib yuraveradi. Javob demoq. Benzin gaz yuraveradi aka? Yuraveradi. Tanrovga ruxsat bor. Benzin gaz quyib yuraveradi. Benzini ham bor. 1-chi paysa простой salon. Chixollari mana ich patolog ko'rinishlari. Qayerdagi mashina aka? Gazlari temir. Orqa tomonlarini ukam deganlarga. Kalit toling, kalit ochiladi aka. Mana ko'rinishi holatlari aka. Zapas balonlar bor, aptechka. Puli qancha? 16. Aka, buni 78-dan chiqdi. 7800 jinde kami bor akalar. Tushib beramiz ukam demoqda. Udari yo'q. Variantga berasizmi? 5000 puli bor edi. 5000 puli borga maslahat qilamiz. Barterchi, barter. Barterga gaplashamiz. 5000 puli borga akalar, Aveo, Next Youth variantiga gaplashamiz, barterga ham kelishamiz. Naqdga qancha qildi bozor? Beryapti, 73 beryapti. 73 ga berilmayapti. O'zimizni boshim oldi mashinasi. Tanrovga ruxsatlari bor, bratishka demoqda. Nomer ekan?
599 değil. 599 1995. Vallahi ya bazar izbersin. Alakaya çıkıyorlar arkadaşlar. Sizin ikisi üç arzanıdan ben aslarına. Yengil yengil. Next 2'nin en ahır bir pakalini yazsın dostlar. Görsatma odamı ancadan beri. Yazda görsatıldığım şekilde. Manaslarga 2016 avtomashina Nexia 2. Bilasizlar 16'da to'xtagan Nexialar. Yurgani qanchaki? 77 000 toza kraska. Shilinganiga jinda sepilgan joyi bor do'stlar. Motor, sons gibrid, gidravlikalari bor, konditsioneri bor akalar. Ana mashina ishlab turibdi. Ko'rayotgan bo'lsanglar holatlari, ko'rinishlari. Xullas pechat mashina deganlar. Dokumentiga javob. Lux salon akalar. Dokumentlarga ham javob demoqda. Voyaga orqani bosib qo'ying bagajni. Hozir bagajlarni ham ko'rsataman sizlarga. Mana ko'rinishlari, holatlari. Eh, akalar, 77 000 yurgan 2016. Ideal desak ham bo'laveradi. Yili yangi sizlarga Lux salon, konditsioneri bor akalar. Yana qanaqasi kerak? Zapas balonlar tushmagan. Polları güzel halata turuptu. Bakalar. Öttüz. Samarkand mıydı? Hayır idi. Kullar sakar bilgenler yazı var. Şadın hop gelişken diyen bıraklar. Pulu kan çeke. Pulu. 7500. Kami var. Variant ki? Ozma oldat ki. Şeker bir şey var. Bozor kıldı mı ki? Nakti ki kanca kıldı? Yok. Hadi bozor bir yani. Numeri zaytip koyun. Ahmetli Aydoğan. 97'li. 992. 992. 0018. Akalar murojaat qilib olib ketaveramiz. Bemalol olib chiqinglar. 2013 264 000 yurgan akalar, polni asvijet tonirovkalar qilib qo'ygan, jentra qilingan mashina. Yurish turishiga javobmi? Yurish turishlariga javob. Tonirovka, manirovka ham yo'q qilingan do'stlar, mana holat ko'rinishlari, patologlari. Motor, pator. Bo'lavera, bo'lavera akam. Hani, tortib qo'ying. Xo'p, jigarlar, hamma yo'q ukam javob demoqda. Mana ko'rinishlari, holatlari, bu tomondan ham ko'rinish holatlari. Yaxshi, bemalol murojaat qilasizlar. Bo'ldi aka, benzin yuradimi? Yuradi, benzin. Benzin, gaz, bezatgaz yuraveradi jigarlar, aloqaga chiqib o'rasizlar. Aka, orqa bagajni bosib qo'yuvdingizmi? Pulu qancha? 8300 dolar kami bor. Variant yo'llari-chi? Mo krilasini olgan odam qo'yib olami? Ha, u boshqa, boshqa. Bu boshqami bu? Bo'laveradi, boshqa ekan aka. Yasacha podarka ham qo'yaveramiz, yaxshi odam bo'lsa. Puli aka variant barter na, bank. Bankga gaplashaveramiz do'stlar, murojaat qilasizlar. Telefon nomeringiz? 90 li. 547 52 25 radnoylar telefon qilib olib ketamiz. Aka bozoringiz bersin. O'zimiz obunachilardan, o'zimiz jigarlardan do'stlar, Lacetti mana oppoqdan ko'rsatyapman sizlarga. 12 mi brat? 11 oxiri. Kraska qanaqa? Do'stlar, balonlarimiz mana mash tomonda, krilada petnosi bor jigarlar. Avtomashina sizlarga holati, motor 1.8, ko'rinishlari, holatlari. Aka yurgani qancha buni? Yurgani 460 000. Amirjon, 460. Assalomu alaykum. 10 plus kina opas, iltimos. Qanaqa mashina? Bo'ldi aka, hozir o'taman. Bo'ldi, bo'ldi aka, hozir. Mana ketdi, mana do'stlar ichlarini ko'rdilar, holatlarini. Bo'laveradi, brat. Aka yurish turishiga javobmi? Motor, patur, xata voy. Xullas bitta shopir topsanglar bo'ldi akalar. Bitta shopir bo'lsa yuvib tarab. Ha. Puli qancha bo'y aka buni? Puli 7 arabga jinni o'tib beradi. Variantga berasizlar? Yo'q, variant variant yo'q. Bizda mashina olib. Hozir mash krilosida bor xolosi? Butun kraska krilosida, qolgan joyda petno. Qolgan joyda petnosi bor akalar. 7500 o'tib beramiz demoqda. Telefon nomer? 93. Aha. 429 0882. Bozorlar bersin aka. Kraska qanaqa? Qop qorasidan orqa eshik, shopir tomon o'rtoqlar, molning tepasida bor xolos ukam demoqda. Avtomashina 2008-yil ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha?
315 ming o'rtoqlar. Son Tramblyor Lux Kansiner. Tortib qo'yinchi bu aka, bitta ko'rsatib qo'yayim. Tramblyor motorni ishqibozlari juda ko'p. Akalar, mana ko'rasizlar holatlarini. Oldilari pechata? Qayerdagi mashina? Neftprom. Neftprom o'rtoqlar. Avtomashina mana sizlarga balonlarimiz ko'rinishi. Balonlarni yangi zimnisini qo'yib qo'yganman demoqda. İçləri, əkələr, xoğulatları, rullarımız mers rul, çixol, butamon, patolog, stoyka dostlar, tənrofkar qilingən, həm də avtomaşinəm, butamondan həm qorunuşu xoğulatları. Bələ verədi, gəp yo. Qancadan beri minəsi bunu? 2 ildən beri minəmiz dostlar, həna çokları, polları, xoğulatları. Qanca bunu pul, əkə? 6 kəmi bu. Variant ki, biraz. Bozor qildimi? Nesprom qo'ymadi, Nesprom. Pul ko'p bu yoqda ham. Bari boylar ashitdi. 5000 birizga bermaysizmi? Nomerni ayting. 88. 273 0440. Okalari mana sizlarga Mercedes rullari bilan. Gap so'z bo'lishi mumkin emas, teplarini ham ko'rishni qilib qo'ygan murojaat qilasizlar akalar. 215 mingga. Aloqaga chiqinglar o'zimizkilardan aka. Yana bitta Gentra qilganmisizlar buni? Lasetti'ni Gentra qilingani do'stlar, yana bitta 2010 sizlarga o'sha Gentra diska qilar qo'yman. Avtomashina, aka kraskasi qanaqa edi? Kraskasini bizdan bilganimizda nima aytdan Gentra o'yin almashadi. Avtomat korobka. Avtomat. 3-chi paysi. Mana do'stlar, ko'rinishlar. Yurgani qancha aka? 210 ming. 210 ming yurgan motor, xadavoy, korobka. Sama yo'q, yaxshi jigarlar, ko'rasizlar, balonlarimiz ham ko'rinish holatlari. Ichki salon, akalar, mana bunaqa tonirovka, holat ko'rinishi, chixol, bar, torpeda, ichlari va patologlarining ko'rinishi. Stokarni ham ko'rasizlar holatlarini. Bemalol murojaat qilasizlar jigarlar. Bu tomondan ham do'stlar chiqib tushish joylari, ichki holatlari yaxshi. Xo'p, aka motor, xadavoy, korobka. Dokumenti ham mashina. Meni byuro raslar o'zlari nomida ham yo'g'iga garantiya ukam demoqda. Temir metan, chok qismlari va o'ng tomonda. Qancha puli buni? 9000 deyapmiz, kami bor. Akalar 9000 kami bor. 2010. Variantga, barteriga faqat naqdga. Bozor qildimi? Telefon nomeringiz? 88li. 273 1040. Prodollar telefon qilasizlar. Sog' bo'ling aka. Akalar 2014 3-chi paysa toza 400 ming yurgan do'stlar. Ko'ringlar holatini. Mana bunaqangi Cobalt. 9200 kam bor. Qayerdagi mashina? Jalabi. Yurish-turishlariga javobmi? Yo'q. O'z nomingizda? O'zlarining nomida yurish-turishlariga javob. Hamma yo'g'i bor do'stlar. Qani? Mana pollari jigarlar. Aptechkalarigacha bor. Kraska 100% toza. Javob aka. Javob muammo emas. Paysa nechchi bu? 2 mi? 3. 3-chi paysa do'stlar, ko'rishlar mumkin holatlarini bexijolat. Biror xlo ketaverasiz. Variant barter bankchaki. Bankiga gaplashamiz. Bozor qancha qildi? 8.5. 8500 ga berilmapti akalar. Murojaat qilib olib ketamiz. Gazlari bor, benzinga yuradi. Telefon nomeringiz? 88. 88li. 162. 0151. 0151. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar, yili yangisidan 2019 ga 20. Mana sizlarga balonlarimiz 12 razmer. Kraska? Yurganichi? Kraskasi toza 68 ming yurgan. Qayerdagi mashina? Surxondaryodan keni o'tkizgan. Qanchadan beri minyapsiz? Ana do'stlar, chiqib tushish joylari, Linonum, Polux, Genia, Torpeda, ichlarini ko'rinishi, patologlari, holatlari. Yurgani mana jigarlar, kraskasi ham toza demoqda. Texnik holati chaqa, motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q, zo'r akalar, muammosi yo'q. Mana sizlarga chiqib tushish joylari, stokalarining ham holat ko'rinishlari, ichlarining holati, butamon, patolog ko'rinishlari. Bo'laveradi. Pulini ham chiroyli qilib bo'lmagan demoqda. Orqalarini ham akalar bir ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Ana orqalarini ham ko'rinishlari. Xullas oladigan, minadigan. Benzin gaz yuraveradi. Benzin gaz
bezat kes, yürü veriyordu dostlar. Hem de bolları bana sizlerle xolat görünüşleri. Yaxşı çok kısımları hem de önünde bundan görünüşü xolatlar. Değil mi oğlum burada falan? Hop getasızlar. Aha. Gap yok. Bulu kancı? 8100 kanı var. Variantke biraz? Yok, barter için. Dostlar fakat nakitke savdaklarımız. Barterim yok, variantem yok. Bankam yok, murojaat qilasizlar. Nomer da ayting. 99. 918. 4383. Akalar aloqaga chiqib olib ketamiz. Bozoringiz bersin shib. 2009 kraska 15%, 20% bor do'stlar. Rangi oppoq, gazlari bor, benzin gurang. Benzin gurang. Qayerdagi mashina? Universitet shaharda. Üniversitetdan ortaqlar shaharning mashinasi. Dokumentlarga javob. Ashetda kirada yurganmi aka mashina? Ha, 75-dan. 75-da. Nechta-nechtasini oliy ma'lumotli ko'rganding? Ha. Ana, studentlar tashigan jiganlar 75 yo'nalishida ko'rganlar tanidi. Eschi yurish-turishlari mostovoz bormi? Mostovoz yo'q desam bo'ladi. Motor rasxodchi? Motor rasxodi yo'q. Hadavoy korobka. Do'stlar, xadavoy korobka yaxshi, metan gaz, 12 razmer balon, tonirovkalar qilingan. Mana sizlarga ichlarini ham ko'rinishi holatlari. Oldlarini ham bitta ko'rsatuv kamdaganlarga oldilari, patolog qismlari. Bemalol olaklar. Benzin yuradi dedingiz? Yo'q, benzin yurmaydi, sozlash kerak. Sozlash kerak benzinni, do'stlar. Bitta tekshirtirib olsanglar, ustasiga borsanglar, akalar yurgizib beradi. Ota bobosi yurib kelgan. Nechta buni narxi? 5000 ozgina kam bor. Yili necha dedingiz? 2009. Kraska qanaqa dedingiz? 15-20% va 2009 15-20% kraskasi bor akalar, 5000 ozgina kam bor. Murojaat qilasizlar. Variantga? Naqd bo'lsa yaxshi. Faqat naqd, barter, bank. Bankni bera olamiz. Bankka ham gaplashib olamiz akalar, telefon qilinglar. Nomeringiz aka? 99-li. 314-94-17. Bo'ldiga bozoringiz bersin. Agar aloqaga chiqib olib ketamiz, o'zining egalaridan kirada yurgan mashina yurish-turishlari ham deyapti, behijorat. Aloqaga chiqib telefon qilib olib ketinglar.